یا بری محله رئیس خانم میگه من شده بیشتر از پیش وقت کوتاه دیگم هم دستیم یه دوست باشی کارش کنم من یه بیرون یه میلیون میلیون بر میلیون سامانی سپری یه میلیون من چون چیم دیگه داد شون یه راز بوسی کنار یه رامز دبت من بیت این ولی من گو آخام کارم باز نرسه بریل دم بیاره چیش نسومی خمانه رئیس سرگلی بود Hozir na 8-chi hudud, na 7-chi hudud, na 9-chi hudud. Mana shuncha ayol ko'rsating. Olvoring. Shuncha ayollar nimaga hayr qildilar? O'zimizda hamma to'g'rimizdan beradi. Do'stlar, kalamlar o'qitilar. Qattamisizlar? Kecha kechqurun, kecha kechqurun 12 gacha o'zligisini xonasida bekim olib pul sanashgan. Bizani xotinlar eshikni quflab olib, tashqarida qulup yo'q, lekin ichkarida svet bor. Xotinlar kelib tarqatishgan. Shuncha nodirolidan. Mana nodirolar. Mana o'zim ikkita sudirchi bor. 4 ta farzandim bor. 2-3 marta keldim. Esasini qotirib ishlasanglar bo'lmaydimi? Palon joyga boring, sizga 33 million kredit beradi. Bemalol to'laysiz, xolasiz yashayin deyapti. Bular bunaqasiga kelsang yordam so'rab, ustingdan kulib, bankga kredit olgin deydi. Vaholanki mana nodiram 1 yildan beri hech narsa olmagan ekan. Iltimos, kep sharoitni to'lay kreditni. Mayli, sog'lom odamlar bordir, mayli boshqasi bordir, lekin bu pulni qayerga ketayotganini unda tekshiringlar, iltimos, tepadinglar, o'tirurmas qarang. Xalq xalqda puliki prezidentimiz beryapti mana karantin bizaga nimaga kelyapti bobo bu Qur'onda yo'q narsa edi lekin mana mana shu o'zbeklar oyog'ini tiqqanidan bo'lyapti tepadagilar ko'zlarini ochib chiqadi bulardan arab tilida aytmas ko'ringiz ha shuning chora ko'rishlarida chora insonlar ko'ringlar rostdan ham uyma-uy beradi dedi 3 kunda beradi dedi nima deyapti bizaga yetib kelmadi debdi boyiga to'polonladi iltimos odamlar haqiqat qani o'shanchu mana shunaqa odamlar ko'payib ketgani uchun mana shunaqa kasallik, mana shunaqa klimatimiz, mana shunaqa kartishkamizga chuqur tushyapti. Men bechara kambag'al qanaqa borib so'rasin. Boyvacha bo'ladi so'ramaydi. Shundan foydalanib o'tsin. So'ramaydi bechara kambag'al. Mana kambag'al degan mart. Bo'lamaydi. Mani bolam och qoldi, uyaladi so'rashga. A buni o'shandan foydalanib pul qilyapti. Yilgacha sotdik. Nimani yana rolikgacha sotamiz 50 mingga hamma kartochka puli deb. Nima qilaylik yana? Ko'chib kelganda hamma orzu havas bilan keladi. Uyimda masalan xaladinligim yo'q. Keldim men 300 dollarga olgan xaladinligimni 1 millionga sotib yubordim. Kemayli yangi joyga ko'chib borganman. Uyat andisha. Yanvarda kelgan bo'lsam men 0.5 makaron ham olmaganman. Otero. Junate bullo bose. Bose junate. Nimaga rais bo'ldilar? Rais bo'lmasin, bersin xalq. Kimadi? Bugun otdi. Otdi. Qarochi. Sifatli bersin kimligi bergan etingizni. Sanga mumkin aka hamma narsa bizga mumkin emas. Yesay mayli, otay mayli. Endi nima qilish kerak? Ye. Men sizni o'zingiz uchun tushunmayman. Siz gaplashing bo'lmaydi. Lekin buni tushunmasa nima qilaman? Tushundim aka.
Yo'q, mana mana shuni biz ham eshitamiz shuni. Gapini biz ham eshitishimiz kerak. Bitta odamga gapirmaydi. Qanoqmi gaplashish? Savol bo'lsa, kim beradi? O'zbekistonda. O'zbekistonda.